Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Siz ko'rib turgan ushbu polietilen paket ichida ko'mirning kukuni mavjud va bu kukunga oz miqdorda suv aralashtirib, mana shunday holatga keltirilgan holda va pechkaga yoqishga yaxshi yonilg'i tayyorlash mumkin. Bu tomondagi ko'rib turgan polietilen paketingizda esa mol bor. Bunga suv aralashtirish shart emas, ozgina somon yoki yog'ochlarning qirindisini qo'shgan holda xalq tilida aytganda mana shunday tappi holatiga keltirishingiz mumkin. Bu ham havoning sovuq kunlarida yaxshi yonilg'i hisoblanadi. Mening demoqchi bo'lganim esa, men mana shu ikki mahsulotni yaqin kunlarda patentlab olmoqchiman. Bu nima degani bo'ladi? Agar men ushbu ikki mahsulotni patentlaydigan bo'lsam, tayyorlash jarayonlarini men o'zim o'ylab topganman deb hujjatlashtiradigan bo'lsam, kelajakda sizlar bu ikki mahsulotni mening ruxsatimsiz tayyorlashingiz mumkin bo'lmaydi. Shu masalaga o'z fikrlaringizni ushbu videoning muhokamalar bo'limida bildirib o'tsangiz, agar qo'llab-quvvatlaydiganlar bo'ladigan bo'lsa, men ushbu ikki mahsulotni patentlab olaman va butun vatanimiz hududida ushbu mahsulotni tayyorlash uchun mendan ruxsat so'rashlari kerak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.